Boy bo'ling, ming pulingiz ko'p bo'lsin. Nasib qilmagani qilmaydi. Odamlarni puli bor, men bilaman. Hech kela olmaydi. To'g'ri, bilet olib uchib kelsa bo'ladi, lekin nimadir sabablarga ko'ra yo'llari to'silib kelolmaganlarini ko'p ko'rdim. Mana bitta misol, mana okamda. Okam Mardikor bozorida mardikor bo'lib ishlaydilar. Mardikor beribman. Ertasi kuni uchib ketyapman. Ertasi kuni bu mo'jiza, bu mo'jiza, bu hammaga ham nasib qilavermaydi. Kuniga 200 ming so'mga ishlaydigan Senda odam. 200 ming pulim bor. 200 ming pulim bor. Mana Alhamdulillah. senga bilet tezroq yetib kelyapti. Oson qilsa hech gap emas. Hamma go'zalliklarni qaranglar. Ramazan, Ramazan, Ramazan. Bu odamni xursandchiligini milliard pulga sota olmaysiz, milliard pulga sota olmaysiz bu odamni xursandchiligini. Bundan ortiq baxt bormi deng? Ha, Bundan ortiq baxt bormi deng? bundan ortiq baxt yo'q. Bularni ko'rish. Hammaga ham nasib qilmaydi. Subhanalloh. Shuning uchun qalbda tozalaylik. Hamma yoqni pok qilaylik. To'g'ri, aytishinglar mumkin, voy bu ham bir umriga bormagan ekan, bir narsa ekan. Kim nima desa deversin, man o'zimni ichimligini bir bo'lishgim keldi sizlar bilan. Sog' bo'lasizlar.